Assalomu alaykum barchaga. Ovoz bormi? Yozib yuboringlar. Keyin darsni boshlaymiz. Ovoz bor. Aha, rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Ovoz bor. Unda boshlasak bo'ladi. Tayyor hammasi. Assalomu alaykum yana bir bor. Xayrli kun barchaga. Muqaddas onsizlik. Sevgiga to'la ahli oilam. Sevgiga to'la, nurga to'la. Tobora o'zidan nur taratib boradigan aziz mani gruppamni kuzatuvchilari, barchalaringga bugungi kun, umuman har doimga keladigan har kungi kunlaring sevinchga, go'zallikka, serokarlikka to'la bo'lsin. Biz faqat niyatda yaxshi narsadan boshlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Men o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, psixolog Dilora Rustomovni bilaman. 2019-yilda ayrim sabablarga ko'ra psixologiyaga kirib kelganman. Kosmik ismim Sirari. Sizlar bilan bo'lgan efirda gaplashib turganimdan judayam xursandman, judayam meni kuzatib turganliklaring uchun mamnunman, minnatdorman. Endi darsimizga asta-sekinlik bilan boshlasak bo'ladi, faqat siz iloji boricha men bilan birgalikda bo'lgan efirda qatnashishlaring kerak. Sababi men sizga har xil savollar beraman, siz esa ularga javob berishingiz kerak bo'ladi. Unda boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz pul. Pul o'zi nima? Pul deganda siz nimani tushunasiz? Hozir chat guruhiga yozamiz barchamiz. Siz uchun pul nima? Siz uchun pul nima? Nima deb o'ylaysiz? Pulni qo'lingizga ushlagan paytingizda uni qanaqa his qilasiz? Pul sizga nima beradi? Pul baxt olib keladimi? Puli bo'lmasa inson baxtsizmi? Juda ko'p bizning ichimizda savollar bo'ladi. Va biz bugun mana shu ichimizdagi ko'pgina savollarga javob topamiz. Pul siz uchun nima? Bitta so'z bilan uni ta'riflab bering. Pul energiya men uchun, pul harakat. Pul nima? O'zi bu nima bu narsa? Nima deyishimiz mumkin biz pulga qaraganimizda? Pulni ushlaganimizda nimani his qilamiz? Pulni qo'limizda olganimizda ichimizdan nima o'tib ketadi? Ovozni mana ochib qo'ydim. Pul bu imkoniyat. Pul bu dunyo uchun baxt eshiklari ochiladigan vosita deb olsagan bo'ladi. Pul manbasi bu energiya. Hammada har xil fikr chiqadi, lekin hammasini biz bitta nuqtaga olib keladigan bo'lsak, bari bitta fikrni bildiradi. Pul bu inson bilan harakat qiladigan vosita. Pul bu siz bilan, men bilan xizmat qiladigan energiya. Pul bu bizani sayohatimiz, pul bu bizani ovqatimiz, pul bu bizani yashashimiz, pul bu bizani baxtimiz, pul bu bizani erkinligimiz, go'zalligimiz, sog'lig'imiz, yoshligimiz, hammasi mana shu pulga taqaladi. Endi biz birinchi o'rinda men mikrofonimda yo'qman hozir. Siz fikrlaringizni yozib turavering. Chat guruhida iloji boricha
Hozir 1 minut men mikrofonni yo'q bo'lay. Aha, bo'ldi ana. Mikrofonni ulab oldim. Endi biz har kuni pul bilan muomala qilamiz. Har kuni pulga murojaat qilamiz. Har kuni pul bilan harakat qilamiz. Ko'chaga pulimiz bo'lmasa chiqolmaymiz. Pulimiz bo'lmasa biz ochig'ini aytganda yasholmaymiz. Endi qarang, birinchi o'rinda niyat qilamiz. Aynan sizni hayotingizga qaysi xursandchiligingiz uchun, qaysi maqsadingiz uchun qancha pul kerak, shuni yozib olishimiz kerak. Chunki har doim yozilgan narsa amalga oshirish xususiyatiga ega. Bizga nima uchun pul kerak? Qaysi orzularimizni amalga oshirishimiz uchun pul kerak? Nimani harakat uchun biz hozirgi paytda pul uchun harakat qilyapmiz? Kimdir uy uchun, kimdir mashina uchun, yana kimdir sayohat uchun, yana kimdir farzandli bo'lish uchun, yana kimdir farzandlarini yaxshi o'qishga kirgizish uchun. Hammamizda ham oxirgi bir aniq maqsadimiz bor. To'g'ri, maqsadlarimiz juda ham ko'p, ular cheksiz. Ularda oxiri yo'q. Har doim maqsad bizda bo'lgan. Lekin biz birinchi o'rinda asosiy o'zimizga kerakli bo'lgan maqsadimizni aniqlashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Sizni nima uchun sizga pul kerak? Nima uchun? Hozir shuni yozasiz. Chat guruhiga yozamiz va biz kerakli bo'lgan energiyani pulga yuboramiz. Hammada qaysidir maqsad uchun pul kerak bo'ladi-da. Ko'p Uzr, endi ochdim ovozni. Ovozim yopilib qolgan ekan. Agar ovoz yopilib qolsa aytib turasizlar. Endi har doim bizning qiladigan ishimiz bor. Ertalab ko'zimizni ochganimizdan harakat qilamiz yonimizga pul qo'yib qo'yishga. Va pul bilan biz gaplashamiz. Hozir hammamiz pul bilan munosabatga kirishni boshlaymiz. Men sokin muzika qo'yaman va men bilan birgalikda pul kodlarini qaytarasiz. Chunki ongimiz pul bilan qanaqa gaplashishimizni, pul bilan biz qanaqa hurmatda bo'lishimizni his qilib turish kerak. Hamma narsa onga bog'liq. Buni o'zingiz ham juda yaxshi bilasiz. Endi pul har kun ertalab qilishingiz kerak bo'lgan texnika. Qo'lingizga xohlagan pul kupyurasini olasiz. U dollarmi, so'mmi, yevromi, umuman farqi yo'q. Qanaqa bo'lsa ham pul olasiz. Hozir menda ko'p davlatlarning puli bor. Bu albatta dollar bor, bu turetskiy pullar, bu yevro, bular ham turetskiy, vyetnamskiy pul va har xil davlatlarning pullari qo'limda. Va biz hozir pulimizni zaryadlaymiz. Ya'niki pulga mehr beramiz. Ona o'zini farzandiga ertalabdan uyg'onib, chiroyli ovqatlar tayyorlab, unga sut berib, uni parvarish qiladi. Xuddi shunday biz ham pulni parvarishlasak, pulga qanchalik ko'p mehrni bersak, shunchalik pullar bizning hayotimizga osonlik bilan kirib keladi. Men unda muzikani qo'yaman va boshlasak bo'ladi. Men bilan birgalikda qaytarasiz. Pul qo'llaringizda turadi. Mayinlik bilan, ohistalik bilan pulni ushlab aytasiz. Pul bilan gaplashishni boshlaymiz.
Hozir muzikamni ochib olaman. Menda internet hozir hamma men bilan birgalikda hozir qaytaradi. Pulga kuchli tashakkurlik kodlarini aytamiz. Agar hozir qo'yoningizda pul bo'lmasa ham, men bilan birgalikda qaytaring. Rahmat senga. Pul hayotimda erkin oqib kirayotganliging uchun seni yaxshi ko'raman. Men seni sevaman va men seni hurmat qilaman. Minnatdorman hayotimda borliging uchun. Har bir kelayotgan pul uchun minnatdorman. Pul energiyasi uyimni nur bilan to'ldirmoqda. Men boylikni quvonch bilan qabul qilaman. Rahmat koinot, meni sirobgarlik bilan o'rab olayotganliging uchun. Har bir so'm hayotimga baraka olib kelmoqda va har bir so'mlarim borgan sari ko'payib bormoqda. Men pulni sevgi bilan boshqaraman. Boylik meni tanlamoqda va yonimga kelmoqda. Pul mening energiyamni kuchaytirmoqda. Rahmat barcha ochilgan moliyaviy eshiklar uchun. Men mo'l kunlik vibratsiyasidaman. Meni vibratsiyamga, meni olgan nafasimga pullar osonlik bilan kirib keladi. Pul men bilan do'stlashmoqda. U meni yonimda. Rahmat kelayotgan katta daromadlarim uchun. Pul oqimi mening ruhim bilan uyg'unlashmoqda. Men bilan bir sinxronga kelmoqda. Men boylikka loyiqman. Men boylikka ochiqman. Men pullarga ochiqman. Men sirobgarlikka ochiqman. Men bilan birgalikda baralla qaytaring kodlarni. Bu pul kodlari juda ham kuchli. Ong ostingiz bilan gaplashasiz hozir aynan shu pullar orqali. Rahmat sirobgarlik energiyasi meni tanlagani uchun. Rahmat barcha yashirin ne'matlar uchun. Men pulni yengillik bilan qabul qilaman. Har bir kun yangi daromad olib kelmoqda. Boylik energiyasi tanamda, qalbimda, yuragimda oqmoqda. Xuddiki yashil rangli, izumrud rangidagi oppoq pul energiyasi sizni tanangizga quyilayotganligini his qiling va yengillikda kodlarni aytishda davom eting. Mening uyim boylik magnitiga aylanmoqda. Men katta pullardan qo'rqmayman. Pul meni erkin hayot sari olib bormoqda. Har bir xarajat menga ko'payib qaytmoqda. Men oltin imkoniyatlarni ko'ra olyapman. Rahmat kutilmagan daromadlar uchun. Rahmat kutilmagan pullar uchun. Men sirobgar dengizida yashayman. Meni hayotimga sirobgarlikda pullar kirib kelmoqda. Boylik meni xursandchilik bilan, tabassum bilan kutib olmoqda. Rahmat barcha moliyaviy yengilliklar uchun. Men boylik energiyasini o'zimda nafasim bilan his qilaman va har bir olayotgan nafasim orqali boylik, sirobgarlik energiyasini hayotimga tortaman. Pul meni qalbimga, yuragimga xotirjamlik, tinchlik olib kelmoqda. Men cheksiz sirobgarlik oqimida yashayman. Rahmat. Boylik mening tabiiy holatim. Tashakkurlik keltiraman. Hayotimda bor pullarga tashakkurlik keltiraman.
tashakkurlik keltiraman. Hamma pullarga, dunyodagi bor pullarga ta'zimdaman. Hozir o'zingizni qanaqa his qildingiz? Aynan mana shu kodlarni qaytarayotgan paytingizda. Nima tanizdan his bo'ldi? Erkinlikmi yoki pulga nisbatan qo'rquvmi? Yoki bo'lmasa pul hech qachon kelmasligiga ishonchmi? Yoki rostdan ham qandaydir shirin tuyg'ularmi? Holatingiz qanaqa? Hozir chat guruhiga yozing. Pullar kirib kelishiga ishonchmi? Nima ko'tarilindi taningizda? Yengillik, ishonch. Qolganlar og'riq biqinimdan boshlandi. Bu kodlarni iloji boricha har kuni qaytarishingiz kerak. Chunki biz ong ostimiz bilan doim gaplashib turishimiz kerak. Ong ostida har xil bloklar joylashib qoladi. Ong ostida hamma narsa joylashadi. Sizni kasalliklaringiz, sizni pulsizligingiz, hayotga bo'lgan ishonchsizligingiz va shu bilan birgalikda sizni hurmatingiz pullarga nisbatan. Umuman hayotda nima borki, bizni tanamizga joylashib qoladi. Shunday ekan, ong osti bilan umuman o'ynashmaslik kerak. Biz bilasizmi, yomon narsalarni o'ylashimiz ham bizga mumkin emas. Yomon narsalarni даже xayolimizdan o'tkazish ham mumkin emas. Voy, men qanday qilaman? Farzandim bog'chasiga qayerdan pul olaman? Kreditni qayerdan pul to'layman? Mani bolam juda ham kreditlarga, qarzga kirib ketdi. Farzandim pul topolmayapti. Turmush o'rtog'imda pul topish yo'q. Mana shu o'y, xayol, fikrlaringiz orqali hayotingizni kambag'al qilib qo'yasizda. Nima sababdan o'zingizga savol berganmisiz? Boylar borgan sari boyib ketaveradi. Boylarda har kuni xursandchilik, har kuni kayfiyat ko'taruvchi, chiroyli restoranlarda ovqatlanish, chiroyli ko'ylaklarni, kiyimlarni kiyish, chiroyli joylarga sayohatga borish, chiroyli mashinalarda, chiroyli uylarda yashash. Chunki har bitta narsa bu bizani fikrlarimizga bog'liq. Fikr, harakat, natija. Boylar faqat ular yaxshi narsani o'ylaydi. Boylarda hech qanaqa o'y xayol yo'q. Men kelajakda kambag'al bo'lib qolaman. Men kelajakda pulsiz qolib ketaman. Men kelajakda qiyinchilikda yashayman. Men uysiz qolib ketaman degan narsa bo'lmaydi. Juda ham katta milliarderlarda. Birinchi o'rinda har doim fikrlaringizga e'tibor berasiz, e'tiborli bo'lasiz. Ovoz hammada bor. Ovoz bor deb chat guruhga yozib yuboringlar, iltimos sizlardan. Men hozir aytgani bilan men ovozim eshitishmaydi-da. Mana qarang. Sizga deylik, ichingizdan yomon fikr o'tib ketdi. Pul bo'yicha olyapmiz hozir. Qandaydir qarzga kirib ketdingiz. Pul yo'qotdingiz. Yoki bo'lmasa pullarda qiyinchilikka, to'siqlarga duchor bo'ldingiz. Va siz xohlaysizmi, yo'qmi, ertadan kechgacha o'ylaysiz, bo'ldi, menda уже rahmat, ovoz bor dedingiz. Shu ovoz borligini yozib tursalaring bo'ldi. Keyin siz faqat negativ energiyalarda hayotingizda yashay boshlaysiz. Qanaqa qilman qarzlardan chiqaman, kreditlarni qanaqa qilib yopaman, farzandimda ishlari yurishmay boryapti, turmush o'rtog'im pul topolmayapti deysiz-ku. Qarang, ana shu o'y, xayol, fikrlaringiz orqali kelajagingizni o'sha kambag'al qilib qo'yasiz. Bo'ldi, ong ostingiz faqat sizga kambag'al bo'lishingiz uchun, kambag'allikda yashashingiz uchun, kambag'allikda harakat qilishingiz uchun, pulsizlikda yurishingiz uchun aynan shu hayotni sizga yaratib beradi.
Chunki ong ostida boshqa variant yo'q. Ong ostida boshqa o'y-xayol yo'q. Ong ostida faqat yetishmovchilik, qiyinchilik, qarzdorlik, kredit bor. Yomon narsa fikr kelib qoldimi? Men bu fikrni bekor qilaman. Qalbimni, nurimni boylik energiyasi bilan to'ldiraman. Hozirgi qiyinchiliklar menga vaqtinchalik berildi. Hozirgi qiyinchiliklar men uchun sinov. Men bu narsalardan o'tib ketaman deyin. O'zi ko'proq Alloh taolo, Xudoyim taolo insonlarni pul bilan sinaydi. Qani mana shu bergan og'riqni o'tib ketolarmikin deydi. Agar siz o'sha og'riqda kirib qovurilib qolib ketsangiz, undan battar yana vaziyatni beradi. Birinchi mashinangiz olinadi, keyin uyingiz olinadi va oxirida o'zingiz sog'lig'ingiz olinadi va bu dunyoni tark etib ketasiz. Xudo har doim va ko'pincha bu dunyoda pul bilan sinaydi va bu dunyoda eng katta karma bu pul karmasi hisoblanadi. Yetishmovchilik karmasi, puldan qiyinchilik karmasi. O'zbekiston ayniqsa juda ham kuchli pul karmasida yashaydi, qiyinchilik karmasida yashaydi. Hozir bizda ham o'tish, evolyutsiya bo'lyapti. Odamlar o'qib o'rgangan sari, rivojlangan sari puldan o'sish boshlanib ketdi. Faqatgina sizdan ko'p narsa talab qilinmaydi. O'y, xayol, fikrlaringizga ahamiyatli bering. Mayli hozirgi paytda ishlash qo'lingizdan kelmasligi mumkin. Balki farzandingiz tarbiyasi bilan mashg'uldirsiz, boshqa bir ishlaringiz bordir, ishlashga imkoniyatingiz yo'qdir, uydan chiqa olmasdirsiz. Lekin hech bo'lmaganda ong ostimizdagi fikrlarimizni aniqlashtirib olishimiz kerak. Ong ostingizda nima bor ko'proq? Ong ostingizda pulga nisbatan qanaqa og'riqlar bor? Keling, hozirlar bilan kichkinagina terapiya o'tkazib ishlab yuboramizda. Hamma chat guruhiga yozaveradi. Men muzikani qo'yaman va sizga savol beraman. Aynan o'sha savolni yozaverasiz faqat chestnilik bilan. Ichimizdagi negativlarni ishlab tashlasak, hayotimizga ko'proq pullar kirib keladi-da. Davay ketdik. Men gapirib turaman, siz esa men bilan birga ishlaysiz. Salom meni qalbim. Salom meni yuragim. Salom meni pulga javob beradigan hujayralarim, DNKlarim. Hozir men siz bilan aloqaga chiqaman. Sizga aytadigan savollarim bor. Faqat bu savollarni aniqlikda javob bering. Nimaga meni hayotimda hozirgi paytda o'zim xohlagan pul yo'q? Javob yozasiz. Nimaga meni hayotimda hozirgi paytda o'zim xohlagan pul yo'q? Pul oson keladimi yoki pul topish qiyinmi? Bolaligingizda qanaqa dastur programmalar orqali yashagansiz? Ota-onangiz ko'proq sizga qaysi so'zlarni, e'tiqodlarni mana shu ongingizga, miyangizga joylashtirib qo'ygan? Qanaqa muhitda katta bo'lgansiz? Pul topish qiyin so'zini ko'p aytishganmi sizga ota-onangiz yoki boshqa fikrlardimi? Hozir yozamiz va o'sha ichimizda to'planib qolgan hamma bloklarni chiqaramiz. Odatda ota-onalarimiz bizga ko'proq pul topish qiyin. Pulni hamma narsaga sovurib tashlama. Pulni qiyinchilik bilan inson yetishtiradi. Pul senga hech qachon osonlik bilan kelmaydi. Pullarni ishlatayotganingda o'ylab ishlat. Chunki ular qiyinchilik bilan keladi. Pul topish uchun qimmat pul yo'q, pul topish qiyin, pul yo'q, yetmaydi. Vot, ko'rdingizmi? Qiyinchilik bilan keladi. Vot. Aynan siz ongingizda ham mana shu programmalar shakllanib qolgan va siz katta bo'lasiz, turmushga chiqasiz yoki turmush qurasiz, erkak bo'lsiz. Faqat sizda yetishmovchilik, ota-onalarimizdan olib kelgan e'tiqodlar,
qarindosh urug'imizdan olib keladigan har xil o'y xayol fikrlar, ularni hayotidagi yashaydigan yashashlar hammasi sizni hayotingizga avtomatik tarzda o'tib qoladi va biz ham aynan ularga o'xshab qiyinchilikda yashashni boshlaymiz. Pul yetishmovchiligida meni qalbim senga o'zimni tashakkurlarimni bildiraman. Rostdan ham men pul yo'q deb o'ylaganman. Rostdan ham men pul topish qiyin deb o'ylagan ekanman. Shu paytgacha. Hozir 20 yoshdaman, 30 yoshdaman, 40-50 yoshdaman. Aynan pul yo'q degan narsalarda men katta bo'lganman. Menga shunday e'tiqod bergan hamma qarindoshlarimga, ajdodlarimga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Men endi bu fikrlar bilan yashamoqchi emasman. Pul odamni buzadi. Pul topish qiyin. Pulda qiynalib yashaysan. Qimmat pul yo'q. Va men aynan mana shunday pullarda yashaganman. Hammasiga rahmat. Endi men bu programmalar bilan yashashni xohlamayman. Pulsizlikda ortiq yasholmayman. Shuncha paytgacha qiyinchilikda, og'riqda yashadim. Endi men inkor etaman. Endi men pulsiz degan hayot bilan xayrlashaman. Va hozir his qiling, tanangizni qayerida aynan pul topish qiyin degan blok turibdi. Ko'pchilikni yuragiga chiqadi. Yana kimlarnidir oshqozonida bo'lishi mumkin yoki poзвоночникda, umurtqada yoki miyada. Aynan o'shangizni tochka qilib, xayolingizda tochka qilib olasiz. Aynan tochka qilib olib, tortasiz, qilib chiqarib tashlaysiz. O'sha blokni ushlaysiz, xayolan qilib chiqarib tashlaysiz. O'sha og'riq, pulsizlik degan programma chiqsin oyog'ingizdan, qulog'ingizdan. Menikida hozir qulog'imda, birdan qulog'imda og'riq bo'ldi. Prosta o'sha tochkani tasavvur qilib qilasizda, qilib chiqarib tashlaysiz. Prosta chiqaring yuragingizdagi og'riqni, tortingda chiqarib tashlang. Pulsizlik, men sen bilan xayrlashaman. Kamchilikda yashash, qiyinchilikda yashash. Men bugun sizlarni tark etaman. Va biz u programmalarni chiqarib tashladik. Endi esa перепылесос, ya'ni yangi dasturlarni kiritamiz. Pul topish qiyin dasturini o'rniga meni hayotimda pullar juda ko'p, pul topish oson dasturini kiritamiz. Va u pul topish oson degan dasturni yurakka joylashtiramiz. Yurak orqali miyaga перепылесовка qilamiz. Bilasizmi, hozirgi paytda Elon Musk chip o'rnatadi odamni miyasiga, shunaqa o'rnatyapti. U chip orqali siz ingliz tilini, xohlasangiz rus tilini bilishingiz mumkin. Aynan o'sha chip ichiga kiritiladi va u chip miyaga joylashtiriladi. Xuddi shunday biz tabiiy yo'l orqali miyamizga pul topish oson, pul hamma joyda bor degan chiplarni yuragimizga joylashtirib, uni miyamizga to'g'rilab tekislab qo'yamiz. Pullar meni doimiy muloqotimsiz. Siz men bilan birgasiz. Har doim pullar meni olamimda bo'ling. Va hozirgi mana shu pulni bir pachka dollarda tasavvur qilib,
yurakka joylashtirib qo'yasiz pachka dollarni. Shtobi bizani ongimiz pul ko'p ekanligini his qilish kerak. Pul ko'p ekanligini bilish kerak. Pullar hamma joyda bor ekanligini his qilish kerak, sezish kerak, ko'rish kerak, anglash kerak. Yo'q narsani biz ko'rsata olmaymiz. Yo'q desak yo'q deb o'ylaveradi. Hayot qiyin, yo'qchilikdan iborat desa yo'q narsani bizga ko'rsataveradi ongimiz. Chunki ongda faqat shu programma, yo'q degan programma bor. Borliq yozadi. Rahmat senga. Bo'ldi. Sen qiyinchilikda yashashni xohladingmi? Qiyinchilikda yashashni tanlab qildingmi? Senga faqat qiyinchilikdagi hayot deydi. Oddiy fikrlarimizni o'zgartirish orqali pulni chaqirishingiz mumkin-ku. Boyib ketasiz, hali ko'rasiz, judayam. Davay, pullarni joylashtirib, yurak orqali miyaga joylashtiramiz. Pullar kiraversin va u miyaga joylashsin. Tangizga joylashtiring. Pullar mani dunyoyimda ko'p. Pullar mani olamimda ko'p. Pullar mani hayotimda cheksiz. Hozir ruchka olasiz, qo'lingizga tochka chizasiz. Qizil ruchka bo'lsa, qizil ruchka oling, qizil ruchkasi ko'k ruchkada. Tochka chizasiz va uchburchak chizasiz, треугольник. Siz bu nuqta, tochka nima uchun chizdingiz? Mani butun kuchlarim, hamma joyga sochilib ketgan qudratlarim bir nuqtaga yig'ilsin. Va siz buni uchburchak ichiga oldingiz. Uchburchak bu shunchaki borliq simboli, borliqda juda kuchli simbol hisoblanadi. Va yozasiz. Har oy qancha daromad topishni xohlaysiz? Hozirgi daromadingizdan 3 barobar ziyod bo'lishi kerak. Misol uchun $1000 yoki 10 million. O'sha pulga yozib qo'yasiz. Va buni aktivlashtirasiz, qizib ketsin. Meni hayotimga oson yengillik bilan har oy 10 million pullar kirib kelmoqda deysiz. Va qo'llaringizni qizdirib yuborasiz. Va uni peshonaga qo'yib, muhrlab qo'yasiz. Menda har oy 10 million pul bor. Meni olamimda, meni dunyoyimda men uchun 10 million pul yozildi. Va bu pul sizni hayotingizga kirib kelishiga ishonasiz. Rahmat. Qanday holatda o'zingizni his qilyapsiz hozir? Biz qanchalik mana shunday praktikalar qilib ishlasak, qanchalik mana shunday praktikalar orqali bajarsak, har kuni pul bilan gaplashaversak, avtomatik pullar ochilib ketadi. Qayerdan kelyapti u? Samodan kelyaptimi? Bilmay qolasiz o'zi. Kimdir siz uchun pulni yaratib beradi. Kimdir siz uchun pul yuboradi. Kimdir siz uchun sevgida pullar beradi. Faqat ishonishingiz kerak. Faqat ishonch bilan. Bilasizmi, fikrlarimiz qanchalik bizning hayotimizda rol o'ynashini. Nima uchun mana bu podsholar qadimgi zamonda podsholar faqat boyib ketishgan? Nima sababdan bilasizmi? Ular o'zi tug'ilib keladi-ku, o'sha farzandlar tug'ilishni boshlaydi. Ularda farzandlar tug'ilganidan ularga ota-onasi hayotda faqat yaxshi tomonini ko'rsatadi.
hayotda faqat yashash osonligini ko'rsatishadi. Va shu e'tiqodda ular katta bo'ladi. Ular kichkinaligidan haqiqiy o'zini podsholardek tutishni ko'rsatadi. Haqiqiy o'zini shahzodalardek, malikalardek tutishni o'rgatadi ularga. Ana shu asllikda, ana shu haqiqatlarda katta bo'lgan podsholarning farzandlari ham kelajakda podsho bo'ladi, kelajakda malika bo'ladi. Ularda negativ fikr bo'lmaydi. Ularni jangga tayyorlaydi. Malikalarni, shahzodalarni faqatgina kuchlilikka tayyorlaydi. Uni kuchi butun dunyoni zabt etishiga va uni kuchi butun dunyolarni qo'lga olishiga ishontiradi farzandlarini. Va shu orqali shahzodalar, malikalar o'ziga ishonch bilan katta bo'ladi. Shu orqali ular butun dunyoni qo'lga oladi. Ularda kambag'al bo'lib qolish degan fikr bo'lmaydi. Endi siz uchun ham insight. Tug'ilgan farzandingizga tug'ilishdan boshlab, mayli hozir u nechiga kirgan, uni farqi yo'q. O'sha qanchadir vaqt o'tib ketdi, 10 ga kirdi, 20 ga kirgandir. Bundan buyog'iga faqatgina farzandingiz boyib ketishini, kelajakda kuchli insonga aylanishini, qo'lidan ko'p narsalar kelishini, hamma narsani yarata olishini, qila olishini ishontirishingiz kerak. Sen qila olasan, sen yarata olasan. Sen hayotingda hech qachon qiyinchilik bo'lmaydi. Biz ota-oning sen uchun ochlikda ham yashadik. Sen uchun qiyinchilikda ham yashadik. Sizlarda yaxshi bo'lishlaring uchun hamma qiyinchiliklarni ko'rib bo'ldik. Endi sizlar faqat qiyinchilik emas, xursandchilikda, kayfiyatda, boylikda yashashlaring kerak, aytib turishlaring kerak. Siz farzandingizga o'zingiz o'tgan qiyin kunlaringizni aytib, senga hozir hamma narsa tayyor, qizim, bolajonim. Men qanaqa qiyinchilikda yashaganman. Men qancha mollaga qaraganman. Men qancha qishloqlarda, katta yerlarda ishlaganman. Sizlarga hamma narsa tayyor. Yo'q, bunaqa deyilmaydi. Siz yashab o'tib bo'ldingiz u kunlardan. Siz yashab berdingiz bolangiz uchun. Siz bolangiz uchun qosh, ko'z, kiprik, lab bo'lib berdingiz. Endi farzandingiz o'tish kerak. Siz qiyinchilik hayotda yashab o'tib ketdi bo'ldingiz. Endi farzandingiz emas, qiyinchilik hayotda yashab o'tadigan. Motivatsiya bering bolangizga. Sen kuchlisan, sen qila olasan, sen yarata olasan. Aynan podsho malikalar bergan motivatsiyani siz farzandingizga bering, turmush o'rtog'ingizga bering. Opangizga, singlingizga, adangizga, oyingizga bering. Shunda avlodda o'sish bo'ladi. Avlod, ajdod degan narsa bor. Ajdod bizani orqamizda. Ya'ni bizni akamiz, opamiz, tog'amiz, xolamiz orqamizdagilar ajdod hisoblanadi. Avlod oldimizda. Farzandimiz, bizdan keyin tug'ilgan jiyanlarimiz, ya'ni sizdan keyingi tug'ilganlar bu avlod. Sizdan oldin tug'ilganlar ajdod bo'ladi. Endi avlod darajasida, ajdod darajasida kambag'alchilik savolini tugatishingiz kerak. Agar bu kambag'alchilik savolini tugatmasangiz, bu aynan zanjir qonuniga asoslangan holatda nima qiladi? Aylanib hammaga o'tib ketaveradi. Va siz zanjir qonuniga asosan farzandingizga kambag'alchilik meros qilib qoldirasiz kambag'alchilikni. Tushunyapsizmi? Hamma narsani o'zgartirish payti keldi. Hamma narsani to'g'rilash payti keldi. Hamma narsani butunlay qaysidir ma'noda yo'qib tashlash, ya'ni kambag'alchilikni tomiri bilan uzib tashlash, pursizlikni, qiyinchilikni tomiri bilan olib tashlash vaqti keldi. Masalan, qarang, siz dori ichasiz, suv olib dori ichasiz va aynan o'sha dori boshingiz og'rig'ini qoldirganiga ishonasiz. To'g'rimi? Lekin nima sababdan yangi pul kodlarini aytib, yangi fikrlarni aytib, o'zingizdan yangi chiroyli chastotalarni taratib, gapirish orqali hayotda o'zgarishiga nimaga ishonmaysiz?
Mana hozir uzoqdan o'tirman, gaplarimni eshityapsiz. Qaysidir vibratsiya to'lqinlar orqali, chastota orqali mani ovozim sizga boryapti. Bunga ishonasiz. Lekin nima sababdan o'z fikrlaringizni o'zgartirish orqali hayotingiz o'zgarib ketishiga ishonmaysiz? Ishonsak bo'ladimi bugundan boshlab? Har bir so'zlarimiz orqali, fikrlarimiz orqali hayotimizni o'zgartirishimiz mumkin-ku. Farzandlarimizni o'zgartirishimiz mumkin-ku. Dunyoni o'zgartirishimiz mumkin-ku. Avlodimizni, ajdodimizni o'zgartirishimiz mumkin-ku. Sizdan hech narsa talab qilinmayapti hozir bu joyda. Katta davlarni berib ketmon bilan chop yoki o'tini o'z shuni deb aytilmayapti. Oddiy o'zingiz bajaradigan narsalar haqida, oddiy ishlaydigan texnikalarni men sizga beryapman. Misol uchun, har kuni pul bilan ishlaysiz, boya aytdim, va biz pulni ishlatayotgan paytimizda non olamiz, bozorga olib borib bozorlik qilamiz, kiyimlar olgan paytimiz faqat благодарностьda, minnatdorchilikda, tashakkurlikda ishlatishimiz kerak pullarni. Pullarni yana ko'p bo'lib qaytib kelishiga ishonib ishlatishimiz kerak. Mana qarang, o'zi pul shunaqada, pul shunaqa narsa, u aylanib keladi. Siz pulingizni nonvoyga borasiz. Nonvoy boradida bozordan un oladi. Unchi esa birinchi bug'doy oladi. Bug'doydan oldin yer yetishtiriladi. Yerda ham qancha xizmat qilinadi. Qarang, pul yana aylanadi va sizga qaytib kelaveradi. Siz qaysidir o'zingizga xizmatingizga pul olasiz atrofdan borliqdan va inson ham o'zini qaysidir xizmat orqali pul oladi. Pul xuddi shunday aylanib, oqim bilan aylanib yuradi. Siz nonga olasiz va o'sha nonga bergan pulingizni yana qaytarib sizga qaytarib berishadi. Va siz o'sha pul ishlatadigan his-tuyg'ungizga bog'liq pul kirib kelishi hayotingizga. O'shanga bog'liq. Qaysi chuvstvada ishlatdingiz? Pul qaytib kirib kelmasligigami? Yoki bo'lmasa pul qaytib kelishiga ishonib xarajat qildingizmi? Rasxod qildingizmi? Investitsiya qildingizmi? Shunga qarab pul kirib keladi hayotingizga. Siz kreditga pul oldingiz. Xo'p, deylik endi. Lekin kreditni qanaqaman to'layman? Kreditni qiyinchilikda to'laymanmi endi? Kreditni to'lash osonmi? Shuncha yil men qanaqa kredit to'layman deb o'sha o'y xayolga tushdingizmi? Siz kreditni oxirgi to'laguningizga qadar faqatgina qiyinchilikda kreditni to'laysiz. Osonlikda pul to'layman deb niyat qildingizmi? Bo'ldi, o'sha niyatda siz kreditni oxirigacha to'laysiz. Niyatlarimiz bu bizani kelajagimiz, maqsadlarimiz bu bizani kelajagimiz, xursandchiligimiz bu bizani kelajagimiz. Endi orzularimizni yozamiz. Hozir orzu bo'yicha ishlaymiz, qisqagina qilib. Hamma o'zini orzusini oladi. Mayli, hozir kelinglar. Men ko'p bu bo'yicha gapirganman. Uy olish bo'yicha. Juda oddiy, juda ham oson. Faqatgina sizdan talab qilinadi, o'tirib yozasiz. Yozish orqali biz uy olish bo'yicha niyat yozish amaliyotini o'tkazamiz hozir. Tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Mana yozishibdi, men chamadondagi pulni joyladim. Молодец, zo'r. Xursandchilik, yengillik his qildim deb yozishibdi, rahmat deb yozishibdi. Rahmat sizlarga ham. Unda hozir biz siz bilan uy olish texnikasini bajaramiz. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Tayyorman deb yozaversangiz boshlaymiz.
Demak, uy olish bo'yicha niyat yozish texnikasi. Uy olish bo'yicha niyat yozish texnikasi. Avvalambor ilk qiladigan ishimiz qayerdan uy xohlaymiz, qaysi shahar va rayondan uni yozib olishingiz kerak bo'ladi. Men Dilora Rustomovna, siz o'zingizga yozasiz. Men Dilora Rustomovna bugun Allohga yuzlanaman. Yaratuvchidan, yaratgan egamdan, borliqdan, kosmosdan, Xudodan o'zimni uy olish bo'yicha niyatimni amalga oshirishlari uchun yuzlanaman. Yozamiz, davom etamiz. Allohim, bugun qo'llarimni senga ochdim. Bugun meni chiroyli niyatlarim bor. Shu niyatlarimni amalga oshirishingni istayman va senga murojaat qilaman. Men Dilora Rustomovna Toshkent shahri, siz balki boshqa joydan olishni xohlarsiz. Farg'ona, Namangan yozaverasiz. Qashqadaryo. Men Dilora Rustomovna Toshkent shahri Shayxontohur tumanidan 3 xonalik hamma sharoitlarga ega, chiroyli, ko'rkam uy olishni niyat qildim. Bu uy yorug', keng, hamma jihozlar bilan jihozlangan, hamma sharoitlariga ega bo'lishini xohlayman. Men uchun bu uyni Allohim yaratib bermoqda. Men bu uyda farzandlarim, oilam bilan maza qilib yashayman. Allohim senga oson. Menga ushbu niyatimni amalga oshirishga o'zing yordam berasan. Men senga ishonaman. Men senga yuzlandim. Men sendan minnatdorman. Meni hayotimga bu xohlagan uy yaratilindi. Meni hayotimda u уже mavjud. Tashakkurlik keltiraman. Butun yuqoridagi hamma farishtalarga minnatdorchiligimni bildiraman. Menga shu orzuyimdagi uy 2026-yil 28-sentyabrda kirib keladi. Va bugungi chislo bilan qo'l qo'yib qo'yasiz. Oxirida yana tashakkurlik keltiraman. Mana shu narsani yozgan paytimizda u amalga oshish huquqiga ega. Buni unutmang. U amalga oshadi.
обязательно amalga oshadi agar siz ishonch bilan yozsangiz va hozirgi yozganingizda agar yozolmasangiz zapisdan eshitib yozib olasiz har kuni o'qib aynan shu o'zingizni orzuyingizni uyda yashayotganingizni vizualizatsiya qilasiz, tasavvuringizni qilasiz va aynan o'zingiz xohlagan uyni devorga yopishtirib qo'yasiz. Unda har kuni ko'zingiz tushishi kerak, ong ostini ko'radi va aynan siz xohlagan uyni tortib berishga sizga yordam beradi. Bugun sizlarga tayyorlaganlarim mana shu. Kimda qanaqa savollar bor? Savollarga javob beraman. Savollaringiz bo'lsa, agar savollaringiz bo'lmasa, bugungi darslarimizni asta yakunlasak bo'ladi. Chunki juda ko'p kuchli amaliyotlar sizga berdim. Zulfiya Ahadovna yozibdilar, nima uchun shunday? Otam ko'p pul topmagan, dehqonchilik bilan topgan. Otam ko'p pul topmagan, dehqonchilik bilan topgan. Juda avaylab pulni ishlatardik. Ortiqcha narsalarga pul yo'q edi. Hatto maktabga ham pul olib borib, bufetdan narsa olib yemaganmiz. Endi bu sizni Zulfiya pul karmas, qiyinchilik karmasi, pulsizlik karmasi. Buni otangiz namoyon qilib bergan sizga va aynan ana shu e'tiqodlarni sizni miyangizga, fikrlaringizga kirgizib yuborgan, qoningizga singib ketgan, qiyinchilikda yashash va shu hayot orqali hayotingiz davom etyapti. Buni men xuddi aytganimdek darsni boshidan eshitib, ko'p narsalarni his qilib, o'zgartirib tashlasangiz bo'ladi. Va bu qiyinchiliklar men uchun tugatilindi. Bu qiyinchiliklar endi meni hayotimda yo'q. Men bu qiyinchiliklardan butunlay chiqib ketaman. Men bu qiyinchiliklar bilan boshqa yashamayman. U уже otamda tanlovi, u o'zi meni ajdodlarimda tanlovi, pulsizlik, qiyinchilikda yashash. Men bularni hammasini inkor qilaman deb aytib yurishingiz kerak va men polniy pullarga, boylikka, serobgarlikka ochilib ketaman deb tinimsiz aytib yurishingiz kerak. Shunda hayot ancha o'zgaradi. Fikrlaringiz orqali o'zgarishni boshlaydi. Demak, savollar bormi, yo'qmi? Savollar bo'lsa, savollarni o'qiyman, javob beraman. Agar savollar bo'lmasa, hozir shu joyda tugatib, ertaga yana boshqa pul bo'yicha mavzularni davom ettiramiz. Bugungi darsda efirlarini yaqinlaringizga yuborsangiz bo'ladi va bizning kanalimizda do'stlaringizga yuboring yoki do'stlaringizni taklif qiling. Chunki ularga ham aynan bu bilimlar kerak bo'lishi mumkin. Biz bu bilimlarni shunchaki sizlar uchun ochiq efirlarda o'rgatyapmiz. Biz ham bu bilimlarni qaysidir ustozlardan o'rganganmiz. Qaysidir ustozlar orqali o'zgartirganmiz. Biz ham o'rganib harakat qilibdi va mana shu bilimlarimizni sizlarga ham bo'lishyapmiz. Siz ham do'stlaringizga yuboring darslarni va ularni taklif qiling. Video zapis bo'lsa tashlab qo'ying. Albatta tashlab qo'yaman. Hozir hech kimda savol bo'lmasa, biz darslarimizni tugatamiz. Rahmat, minnatdorman. Niyatlarimiz amalga oshsin. Ilohim omin. Hammamizda ham niyatlarimiz amalga oshsin. O'zi aytaman-ku, hamma narsa niyatdan boshlanadi. Agar siz biron bir narsani rostdan ham istasangiz, butun atrofingizdagi farzandlaringiz, turmush o'rtog'ingiz, yaqinlaringiz, hammasi u amallaringizni sizga ya'ni o'sha amallaringizga yetkazish uchun ular ham sizga yordam beradi. Bu bitta siz emas, butun olam, butun koinot sizga yordam beradi. Biz shunaqa yaratilganmizki, hammamiz bir-birimizga har xil iplar orqali bog'lanib qolganmiz. Meni hujayramda sizni hujayrangiz, sizni hujayringizda meni hujayram. Biz shunaqa bog'liqlikda yashaymiz. Dunyoda nechidir milliard odam bo'ladigan bo'lsa, ular hammasi bir-biriga ko'rinmas iplar orqali bog'langan. Biz xuddi shunaqamiz. Bir-birimizga ko'rinmas ip orqali bog'langanmiz va shuni siz bilib olishingiz kerakki,
Siz eng yomon deb o'ylagan insonlaringiz, sizga qattiq hozirgi paytda og'riq beradigan insonlaringiz, sizni qiynaydigan insonlaringiz hammasi aslida sizga yordam beradigan insonlar bo'ladi. Ya'niki sizni oldinga siljitishga harakat qiladigan insonlar. Aynan sizga ular sizga og'riq berib, ular sizga yomonlik qilib, ular sizga qiynoqlar berib, sizni oldinga o'stirib yuborishadi. Kimdir qaysidir paytda pulga muhtoj paytingizda sizga pul berishmagan. Demakki, u sizga yordam bergan, o'zing pul topa olasan deb yordam bergan bo'ladi. Kimdir sizni uradi, kimdir sizni qiynaydi. Hammasiga minnatdorchilik bildirishingiz kerak bo'ladi. Chunki Xudo yaratuvchi insonlar orqali biz bilan gaplashadi. Insonlar orqali bizani vaziyatimizni osonlashtirmoqchi bo'ladi Xudo. Qaysidir insonda sizni yoningizga yuboriladigan har bir inson, har bir havodagi zarra ham, har bitta shamol ham, kichkinagina yurgan chumoli ham nimanidir aytmoqchi bo'ladi. Alloh taolo Xudo o'sha odamni sizni yoningizga nimanidir bildirish uchun, nimanidir anglashingiz uchun yuborayotgan bo'ladi. Shuning uchun har bitta sizni qarshingizga chiqqan odamdan yomonlikni emas, yaxshilikni qidiring. U sizga qattiq yomon vajohatda kelib gapirayotgan bo'lsa ham, undan yaxshi narsani izlashga harakat qiling. Undan minusovoy emas, faqat plyusovoy narsani topishga harakat qiling. Va yana qo'shimcha aytmoqchimanki, pulni hayotingizda ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz uchun qonunlarni, ya'ni zakonlar bor, shuni yozib oling. Hech qachon hech kimni muhokama qilish, gapirish, g'iybat qilish mumkin emas. Hammasi sizni pulingizga ta'sir qiladi. Iloji boricha borliqqa o'zingizdan nimalardir berishingiz kerak. Borliqqa berasiz va o'sha bergan narsangizni qaytarib olaverasiz. Siz faqatgina o'tirib menga ber desangiz, sizga borliq hech narsani bermaydi. Siz qo'lingizni uzatib, kimgadir qo'lingizdan kelgan yaxshilikni nimanidir qilasiz va shu orqali borliq sizga qaytarib beradi. Siz aytishingiz mumkin, juda ko'p puli ko'p odamlar yomon, hammaga yomonlik qiladi. Men unaqa qilmayman-ku deb yana aytishingiz mumkin. Ichingizda solishtirishga ketib qoladi-ku. Ular bilan o'zingiz solishtirmang. Kimdadir hozirgi paytda pul juda ko'p, u g'iybat qilyaptimi? U pul savolini hal qilib bo'lgan. U dunyoga yomonlik qilaversa, unga qaysidir tomondan pul kelaveradi. Chunki unda pul potoki, pul liniyasi ochiq. Sizda hozirgi paytda pul liniyasi yopiqmi? Hech qachon hech kimni shuncha qilib ham gapirish, yomonlash, muhokama qilish mumkin emas. Bu sizga keladigan pul potokingizni, bu sizga keladigan pul oqimingizni yopib qo'yadi va yana siz qiyinchilikda, pulsizlikda qiynalib qolib ketasiz. Shuning uchun harakat qiling, pul yo'llaringiz ravon ochilishni istasangiz, hech qachon hech kimni yomonlamang, hech qachon hech kimni muhokama qilmang. Bugungi darsdan juda ko'p pul potoklaringiz ochilib ketadi. Ko'p narsada ishladik, ko'p narsani yozdik, chizdik. Agar vazifalarni qilolmagan bo'lsangiz, o'tirib vaqtingiz borida spokойно ishsiz, ko'p insightlar o'zingiz uchun olasiz va hayotingizga o'zingiz kutmagan joydan pul potoklari, pul liniyalari, pul oqimlari ochilib ketadi. Hammamizga boy bo'lib, serogarchilikda, to'kin sochinlikda yashash, chiroyli uylarda, chiroyli mashinalarda yashash, yurish nasib qilsin. Keyingi efirlarimizda uchrashguncha deb qolaman. Balki ertaga yana aynan 15:00 da keyingi efirimiz bo'lishi mumkin. O'tkazib yubormang, bizni kuzating. Har doim siz uchun yangiliklar qilishga tayyormiz. Sizlarni yaxshi ko'raman va sizlarga ta'zim qilaman. Boshim yerga tekkuncha. Keyingi darslarimizda uchrashguncha deb qolaman. Barchaga rahmat e'tibor uchun.